Badavlat qizlarni ortidan yurib, oringni bir chetga tashlading surib. Fikr qil, ko'zing och, hayotni ko'rib. Arzonmi shunchalik yigitlik sha'ni? Ey bo'ydoq er yigit, g'ururing qani? Goh mansab, goh boylik buzib xayoling, bokira deysan-da topgan ayoling. Uylangach o'zingga yo'qmi savoling? Endi ayt, u ayol ne deydi sana? Ukami yoki yor, nomusing qani? Qul bo'lib nafsning sovuq oshiga, osilding amalning og'ir toshiga. Arzirmi oh onang to'kkan yoshiga? Oringdan ustunmi siymoqni tana? Ey bo'ydoq er yigit, nomusing qani? Erkak bo'l haqiqiy er yigitga xos. Kelajak taqdiring o'z qo'lingda yoz. Er bo'lgin vijdonli, g'ururingga mos. Musht urgin ko'ksingga, chaqnasin qani. Yigitlar nomusi sinmasin shani.